assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari bizda yangi podkast bugungi ilk mehmonimiz lokomotiv futbolchisi aleg zateyev zateev assalomu alaykum vaalaykum assalom xush kelibsiz rahmat Uh, birinchi savolim vikipediyada uh, sizni olmaliqda tug'ilgan deyilgan uh, transfer marketda samarqandda tug'ilgan deyilgan uh, alek zateev o'zi qayerda tug'ilgan o'zi samarqandda tug'ilganman samarqandda uh, tug'ilgansiz uh, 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 ya'ni bu vikipediyadagi ma'lumotlar xato kiritilgan ha ozgina xatosi bor u yerda nafaqat tug'ilgan joyingiz balki faoliyatingiz boshlagan joyi ham paxtakor deb yozilgan hatto u yerda oltita to'qqizta o'yin o'ynagan -oyn ham -e deb yozib qo'ygan Ya u ham adashgan informatsiya o'zi 2005 yilda yekaterinburgda yashaganman o'zi uralda trenirovka qilganman 2005 yilda ural menga pasport taklif qilgan rosiy uni uh, olmagan olmagandim, orqali e, toshkentga qaytib ketganman toshkentga qaytganimdan keyin 2006 yilda qirg'iziston oliy ligada o'ynaganman qorasu degan jamoa bor edi u kubok содружество o'ynagan bir yil uni bosh murabbiy kalashnikov aleksandr pavovich bo'lgan sssr sbornыйda o'ynagan uni uniqoida o'ynaganman undan keyin bunyodkorga kelganman kuchi paytlarda kelganman komandaga demak hech qanaqa paxtakorga aloqangiz yo'q yo'q demak uh, bilib qo'yinglar vikipediya degan har uh, ma'lumot ham to'g'ri bo'lavermaydi uh, alig aka hozir lokomotivda faoliyat uh, yurityapsiz uh, pro ligada uh, pro liga saviyasi oshganmi bilasizmi m man, man uchun oliy liga saviyasi pasaygan pro liga bunga sabab ozgina oshgan uh, mana uh, pfl direktori diyor imomxo'jayev kelganidan beri ko'p uh, ta'kidlaydi ya'ni pro ligani superliga darajasiga olib chiqishga harakat qilyapmiz qilyapmiz deb shunda superliga darajasiga olib chiqmayapti super tushib ketyapti endi bor e'tibor pro ligaga ahamiyat qilsak bu oliy ligani saviyasi tushishga manimcha syurpriz emasda hozir bunga qarab e'tibor beramizu pro ligaga mana misol oldin людей... pro ligani qaragan bo'lsangiz birinchi liga bo'lardi to'g'rimi birinchi ligada ikkita komanda выхоdka бороться qilardi har doim hozir mana uchta komanda бороться qilyaptia misol man manimcha pro liga oshgan saviyasi o'tgan yil ham ko'rsatdida misol lekin oliy ligani undan ham ko'proq saviyasini oshirish kerak manimcha saviyasini oshirish uchun oliy ligani saviyasini oshirish uchun nima qilish kerak hozir <laughs> kamchiliklar nimada ko'zga tashlanyapti ko'proq manimcha yaxshi legioner chaqirish kerak hozir mana bu yil bitta ikkita legionerlarimiz chiqdi to'g'ri yaxshi biza endi surxon olimpik misol hozir bu yil yana kim bолее bekobod hammasi endi yosh futbolchilar ko'pda ularda hozir mana misol bekobodda kim zo'r saviyasi legioner bor saviyasi zo'r legoner bekabodda deyarli ular avval o'ynagan super ligada shular qaytib keldi ko'ryapsizmi qanday yoshlar o'sadi zo'r ligioner saviyasi bir xil bo'lsa qanday yoshlar o'sishi us kerak har bitta komandaga хотя бы ikkita saviyalichi legioner kerakda hozirgi kunda super ligadagi eng kuchli uchta legioner qaysi man uchunmi так cheran endi nechcha yildan beri o'ynayapti endi... ha o'zi o'zbek uz bo'lib qoldi manimcha dark astanovich man uchun yaxshi legioner nasafdagi endi bir yil emas ikki yil uch yil o'ynagan aytdimda и e yana bir kishini olsak man manučum... uchun yo'q <laughs> boshqa faqat ikkita ha endi bir yil o'ynab ketib foydasi bo'lmaydida bundi legonerlarda yaxshi legioner chaqirish kerak ikki yilga uch yilga chaqirish keraka kamida yoshlar o'rgansin undan yaxshi saviyasi legioner har trenirovka yuz foiz beradi shunaqa legioner bo'lishi kerak har o'yin kpdsi borda futbolda har o'yin polьзza olib kelish kerak komandaga yo pas berish kerakmi yo o'yin olib borish kerakmi shunaqa legioner bo'lishi kerak hozir lokomotiv tarkibida ham legionerlar bor ulardan ko'nglingiz chiqyaptimi ya'ni ulardan qoniqish hosil qilyapsizmi endi siz adashmangda hozir biz pro ligadamiz pro ligaga bu ligonerlar yaxshi super ligaga superligaga endi o'ynamaganmizu qayerdan siz endi ivan solovyev o'ynaganku sovv ha endi ivan solovyev mana besh yildan beri o'zbekistonda turgan bo'lsa mana besh yil значит yaxshi o'ynayapti значит o'zbekistondan ketmagan bo'lsa hali ham o'tgan yil nasafda o'ynagan bahorda yomon komandada o'ynamagan значит saviyasi bor u shunday qarasangiz salayev dinamo moskva akademiyadan chiqqan bola u ham a hatto uni boshida vunderkin deyishgan uni shkolasi juda kuchli uni buni saviyasi ham kuchli o'tgan mavsum siz qizil qum tarkibida to'p tepdingiz o'shanda ketganingizdan keyin super ham takliflar bor edi lekin lokomotivni tanladingiz bunga sabab o'zi to'g'ri oliy ligadan to'rtta beshta işte taklifim bor edi man o'zi toshkentda qolaman degandim endi koreyadan qaytib navoiyda o'ynadim to'g'risi yo'l charchatib e, yubordi и uyda ishlar ham qolib ketganda поэтому man o'yladim o'yladim bu yil toshkentda qolaman dedim и e, lokomativ o'zi yigirmanchi fevral kuni qozog'istonga ketishim kerak edi qozog'iston chempionatini taklif o'zi agentlar kelib bitta pretstavitel ham kelgan уже gaplashganmiz oxiri mana lokomotiv ikki yilga kontrakt berib qoldirdi man qoldim toshkentda qolaman deb а так qozog'istonga ketishim kerak edi o'zi ancha muncha futbolchi super ligadan taklif bo'lib turgan vaqtda pro ligani tanlamaydi bu nima bilan bog'liq lokomotivga bo'lgan chunki u yerda bundan avval ham to'p tepgansizu lokomotivda lokomotivga bo'lgan hurmatmi ya'ni o'sha ya'ni muhabbatmi nimadan bilasizmi birinchidan pro liga turnirini yutmaganman qolgan kubok super kubok chempionlik bor manda hammasi bunga ham qiziqish bor edi to'g'risi o'zbekistonda hamma narsani yutaman deb bu birinchidan ikkinchidan lokomotiv shunaqa ahvolga tushgandan keyin ozgina asabim ilishdi shunaqa komanda shunaqa ahvolga tushgani bu noto'g'rida undan keyin gaplashdik lokomativ rukovodstva bilan yordam bersangiz zo'r bo'lardi dedi bo'ldi mana yigirma oxirgi kun по mоеmу yettinchi kun заявка tugadi oxirgi kuni kontrakt qo'ydimda ikki yilga kontrakt qo'ydim qoldim xudo xohlasa mana hozir birinchi o'ringa ketyapmiz hammasi joyida manimcha qaytamiz hali lokomotiv o'z so'zini aytmagan biz kuchli bo'lib qaytamiz yo kuchli bo'lib emas o'zi shunaqa gap borku ha endi bor lokomotiv o'zi kuchli просто manimcha o'tgan yili ozgina transferni kna adashgan lokomotiv transferniy akno adashgan deganingizga o'zi super ligada e, legionerlarni ham gapirdingiz legioner olib kelishadi ko'pchiligi o'sha e, nishonga ura olmaydi buni sababi nima ya'ni skautlar yaxshi ishlamaydimi yoki legioner tanlashda nimaga xato qiladi klublarimiz siz adashtirmangda skaut degan narsa u bizda qaysi klubda skaut bor yaqindagina andijonda bo'ldi adashmasam birinchisi bo'ldi shu trener seleksioner degan narsa borda de? har bitta klubda bizda trener seleksioner yo'q bizda agentlar bor skau desangiz mana agentlarimiz bor ko'p o'zbekistonda manimcha hozir oxirgi yillarda o'n besh yigirma foiz agent bo'lib qoldiozi uz. o'zi har bitta komandada o'zi trener seleksioner skaut degan narsa bo'lishi kerak uni akademiyaga ge olib kelish kerak bolalarni yu o'n to'qqizga olib kelish kerak dublga -ge ham olib kelish kerakmi он sоstтаvga olib kelish kerak bizda unaqa yo'q этоу kim adashgan hozir javob berolmayman kim adashgan man bilmaymanu kim o'tgan yili seleksiya qilgan lokomativ moliyaviy tomondan o'sha super liga klublaridan qancha farq qildi sizga taklif qilgan maoshi u sir qolsin unaqa katta emasmi orasidagi farq sir qolsin ho'p ligaer o'ziz ham legoner sifatida o'ynagansiz koreyada koreyaga yo'l olganingizda siz o'ttizdan oshgandingiz yoshiz bu tavakkalmidi yo'q o'zi koreya mani просто qolmagan где то to'rt yarim besh yarim oy mani olib borgan har o'yinga ke ke ke, kelgan kuzatgan kuzatgan oxirgi o'yinda сборный o'zbekiston сборный belarusiya bilan dubayda o'yin bo'lganda trenerskiy shtab kelgan ke, skautlari bilan ularda uch kishi kelgan komandadan ke to'qson ke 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 ke. minut o'yinni ko'rib chiqib o'yindan keyin ko'rishib undan keyin bir oydan keyin javob bergan ular legioner chirtib taslaydida unaqa tanlamaydi tavakkal olmaydi legioner. olib boradi kamida kuzatadi to'rt oy 5 oy ularda shunaqa sistemada yaxshi o'ynab turganingizda o'zimizga qaytdingiz ha to'g'ri qaytdim endi uydagilarim sabab qaytdimda problemam bor edi o'zi yangi kontraktim bor edi komandam liga chempioni guruhiga chiqqan kubok qolganmiz. yangi kontrakt berganman man qo'l qo'ymadim qaytib keldim а так tavakkal yana bir yarim yil ikki yil o'ynardim koreyada problema yo'q bo'lmagan kontrakt ham bergan sharoit ham qilib bergan pul tanlamaganman просто oilamni tanlab qaytib ketdim demak sizda de, oila har narsadan ustun u karyera hamma yoqda ha. qaytganingizdan keyin qizilqum bilan shartnoma imzoladiz qizilqumga o'tganingizda o'sha eski jamoadoshlaringiz ya'ni lokomotivda o'ynagan ko'plab futbolchilar ham o'sha yerda edi ko'chib o'tganda birinchi davrani zo'r o'tkazdi zo'r yaxshi o'tkazdi chunki yuqori dedi ikkinchi davrada keraksiz o'yinlarda achko yo'qotdi va ba'zigi o'yinlarda juda g'alati o'ynadi jamoa nima deyish kerak sababini ha birinchidan man uchun navoiy qizilqum rukavodsa tepada tepalikda yurish tayyor bo'lmagan professionalizm degan narsa borda mana uchtalikka kiraman desangiz hamma narsani qilib berish kerak o'yinchilarga biz birinchi davradan keyin ko'p muammo savollar bor edi komandada qanday savollar питание bo'yicha проживание bo'yicha тренировочniy процесс bo'yicha восстановление bo'yicha hech narsa yo'q edi komandada bo'lgan lekin uchtalik yurish uchun kam bu hozir legioner futbolchilar endi chempionatimizda xorijlik murabbiylar ham ishlayapti o'shanda hmm. qizilqumda siz faoliyat yuritganingizda xorijdan kelgan murabbiy edi nikola hmm. lazerovich bu mutaxassis haqida qanday fikrdasiz umuman olganda super ligadagi xorijlik murabbiylar haqida endi yani nikolaga nikola azarovichg nikola kelsak mani informatsiyam bo'yicha qizilqum uniki birinchi klub bo'lgan bosh murabbiy sifatida ishlagan hmm. birinchi klub birinchi klub endi yani o'ziz tasavvur qiling birinchi klub bo'lsa nima deyishi mumkin bilmayman endi qanaqa beshinchi o'rin olgan значит navo uchun zo'r hech qachon beshinchi o'rin olmagan u uchun bilmayman sizlar uchunchi man uchun o'sha mavsum undan ham yaxshi natija qilish mumkinmi giskerakei yuz foiz uchtalikka kirishimiz kerak edi просто birinchi davradan keyin ikkita uchta o'yinchi ketib qolganda minus bizga baydullayev bilan toy juda потеря bo'lgan bizga o'zi составimiz ham o'n bir kishi edi o'n ikki kishi qiyin edida baribir koreya bilan o'zbekistonni sharoiti qanchalik farq qiladi juda ko'p aytganingizda birinchi e hali ham shunaqa ekanda bizda o'zgarmapdi deb nimani ko'rdingiz ko'p narsani ko'rdim hali ham ikki yil bo'lmadimmi почти ikki yildan keyin qaytdim xuddi osha shu ahvol восстановление yo'q undan keyin vыyezdga borsangiz гостиница tanlab bu hozir endi mana shu sharoit o'sdi o'zbekistonda yaxshi bo'lyapti hozir yaxshi o'yindan keyin misol koreyada сразу o'yindan keyin восстановление boshlandi раздевалка o'zida bizda unaqa narsa hali ham kelmagan poэтому bizni bolalar misol bir oyda yettita o'yin qo'yadiu super ligada to'rtinchi o'yinda уже bolalar chopmayapti nimaga ha har uch kun to'rt kun o'ynayapmiz charchab qanday u bo'lishi mumkin emas koreyada har uch kun o'yin bo'lgan man o'ttiz ikki yoshimda har uch kun o'ynaganman a bizni bolalar hammasi yigirma besh yigirma olti yigirma yetti yosh hozir qanday har uch kun to'rt kun o'ynashi mumkin emas man tushunmayapman bunga ще bu восстановления orqali bo'ladi ya'ni восстановление yaxshi bo'lmagani uchun ularn jismoniy holati dosh bermaydi обязательный bizda masalan восстановление bo'lmagandan keyin yana нагрuzkaga tushasizu двойной нагрузка bo'lib ketadida siz уже yigirma to'rt soat ichida yangi odam bo'lishingiz kerakda keyingi etapga o'tish hmm, uchun tushunarli alek pik davri qaysi yillarga to'g'ri keladi pik davrlari endi rezultat bo'yicha qarasak ikki ming o'n olti o'n yetti o'n sakkiz o'n to'qqiz сразу yigirma koreyaga o'tdim hammasi titul yutganman ham bilmayman endi futbol siz uchun nima har doim shu savolni ko'p odam beradi lekin menga chunki futbolchiga berilishi kerak bo'lgan savol bu bilasizmi yoshligim paytimda aytardim futbol manga hayot hozir endi shuncha yildan beri o'ynayapman futbol hayot emas manga yaxshi ko'rgan kasbim bo'lsa kerak и e, narkotik bo'lib qolgan manga futbol futbolsiz yasholmayman to'g'risi yani, narkomanlar yashamaydiu grainiz xuddi shunaqa bo'lib qoldi xuddi shu narsani japarov ham aytgan men ikki uch marta faoliyatimni yakunlashga harakat qildim lekin futbolga bo'lgan muhabbatim meni yana qayta qayta o'ynashga sabab bo'ldi degandi futboldai faoliyatingizni yakunlash shu qadar qiyin bo'larekanda ya'ni unga o'rganib qolganigizdan keyin uni hali bilmaymandi ko'ramiz endi vaqt ko'rsatadi lekin hozir kundan beri buni hali o'ylamaganman futbol tugataman deb hali hali yana uch to'rt yil besh yil o'ynagani yetadi endi bilasizmi travma bo'lmasa kuchim bor endi qanaqa kuchim bor <laughs> hamma ko'p futbolistlar shunaqa kuchim bor <laughs> uchun o'ynayman endi bitta o'zimga shunaqa narsa aytdimda o'zim sezamanda qiynalmayman o'zimni kuchim ozgina yo'q bo'lsa ham tugatib yuboraman o'zbekiston terma jamoasi safida ham yigirma yettita o'yin o'tkazgansiz ya'ni yigirmadan ziyod o'yin o'tkazgansiz debyut uchrashuvingizni eslay olasizmi так debyut uchrashuv ikki ming o'n ikki o'n ikkinchi yilda livanda manimcha bir bir o'ynaganmiz ironga uyda yutkazganmiz bir nol shu yerda jarda mirzaollo kasimov kelgan livanga borganmiz bir bir o'ynaganmiz o'ynaganman shu oyini ya'ni o'sha terma jamoada debyut qilish ko'p futbolchilar terma jamoada hatto o'ynay olmasdan ham faoliyatini yakunlab yuboradi terma jamoagacha yetib bormasdan siz terma jamoada o'ynash baxtiga muyassar bo'lgansiz o'shandakeyin hayajon qanaqa bo'lgan hayajon unaqa bo'lmagan просто maydonga tushasizu yaxshi o'ynab o'yinni tugatib shu miyada bo'ladi bo'ldi unaqa hayajon yuz mingmi sakson mingmi odam bunaqa manda yo'q bilmayman hayajon bo'lmagan umuman yo'q man ikki ming beshinchi yilda uralga tushganimda mana shu ikki ming beshinchi yildan keyin oже hayajonim ketib qolganda to'g'risi nimaga desangiz ikki ming beshinchi yilda zo'r futbolistlar ko'rganmanda besh barobar kuchli manda u paytga уже o'sha paytda aytdim значит problema yo'q faqat o'sish kerak faqat ishlash kerak bo'ldi ikki ming yigirma ikkinchi yil qatarda bo'lgan jahon chempionati saralashida biz vadim abramov boshchiligida qolib ketdik ancha oldinroq qolib ketdik kutilmaganda saudiyaga qarshi o'yinda siz boshlang'ich tarkibda maydonga tushgandingiz ya'ni o'ziz uchun haqiqiy baribir bu qanot himoyasida siz o'sha o'yinda vinger sifatida o'ynagandingiz asosiy tarkibda tushishingizni kutganmidingiz manimcha bu o'yin vadim karlenovich оt o'ynayman degan birinchi taym endi nol nol o'ynasak ikkinchi taymda saudialar bilan har doim mamin bo'ladi deganda bunga taktik qilingan endi man har doim tayyorman o'ynashga endi imenno bu pozitsiyaga tushaman deb o'ylamaganman hech qachon rezultat bo'lmadimi значит bu xato bo'lgan man o'ylashim провал emas xato bo'lgan proвал u boshqa narsa proval hamma o'yinni yutgizsani u so proval o'sha o'yin oldidan uh, futbolchilar uh, bilamiz odil ahmedov u uh, o'yinda uh, himoyada uh, harakat qilgan futbolchilar odil uh, aka himoyada o'ynasin deb murabbiydan so'ragani mu? rostmi uni bilmayman ya'ni yeah, yeah, siz raзevалкаda bo'lgansiz bu gaplar bo'lmagan bo'lmagan yo'q yeah. uh, birinchi bo'limda uchu nol hisobida mag'lub bo'lganmiz uh, ici bilamiz motivator sifatida ko'pchilik ta'kidlaydi kiyinish xonasida uyg'otib yubora olmaganmi futbolchilar qachon saudiya bilan o'yinda yo birinchi birinchi taymdan keyinmi tushunasizmi shunaqa katta darajada o'ynasangiz plan a plan b bo'lishi kerak u juda qiyin o'yinga qaytish shunaqa o'yinlarda kim birinchi gol ursa unda психологический премимущество o'tadida bolalar xohladi qaytish lekin o'xshamadi faoliyatingiz davomida qarshi uh, siz qarshi o'ynagan eng kuchli futbolchilar qaysilar yoki eng nima uh, deydi mashhur futbolchilarmi manimcha dani xalqk jirkov kanute o'ynadi kanote bilan kanute ham zo'r siz bilan birga o'ynagan futbolchilarchi eng zo'r tushadigan o'yinchim timur abduhalikov manichu sardori mirzayev ham mana shu ikkita odam bilan ko'zimni yopib pas berib ber bilaman qayerda turadi ular nima qiladi просто ular bilan bir birimizni h zo'r tushunamizda temur abduxoliqov bilan dedingiz temurxo'ja abduholiqov bilan hozir o'zbekistonda hujumchilar yetishmovchiligi kuzatilyapti buni terma jamoada ham ko'ryapmiz klublarimizda ham ko'ryapmiz agar super liga to'pirarlar jadvaliga qaraydigan bo'lsak ham asosan legioner futbolchilar mm -hmm. bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz hujumchilar yo'qligi manimcha shkolaga bog'liq akademiyalarga bog'liq endi har yili analiz qilish kerakda misol mana misol ikki ming o'n to'qqizinchi yil tugadi o'zbekiston bo'yicha o' nechta akademiyamiz bor o'n bittami o'n ikkitami nechta hujuchi chiqargan savol berish kerak analiz qilish kerak bitta chiqargan bo'lsa значит ikki ming yigirmanchi yilga o'ylab chiqish kerak planni rejani yo отдельный guruh ochilishi kerakmi индивидуальный programma bo'yicha нападающийlarga bir narsa o'ylab chiqish kerak man uchun endi man bu sohada ishlamaymana bilmaymanam lekin fikrim borda kelajakda sizni murabbiylikda ko'ramizmi hali bilmayman to'g'risi yoki uh, tugatganingizdan keyin umuman futboldan ketmoqchimisiz uni ham bilmayman to'g'risi qiziqaman ko'p o'qiyman ko'raman ko'p gaplashaman endi hozir japarov kapadze bakayev karpenko shatskiy mana hammasi murabbiy bo'ldi ular bilan ham ko'rishaman gaplashaman qanaqa ishlaydi hozir mana buladjonov ham bo'ldi уже endi почти yetmish besh sakson foiz kim bilan o'ynagana hamma murabbiy bo'ldi ular bilan gaplashaman ko'rishaman ko'ramiz vaqt ko'rsatadi hozir mana osiyo kubogi bo'lib o'tadi ikki ming yigirma to'rtinchi yili qatarda terma jamoamizdan qanaqa natija kutyapsiz umuman olganda streshko katanes o'zbekiston milliy terma jamoasida ishlagan eng kuchli xorijlik murabbiymi buni vaqt ko'rsatadi manimcha kamida to'rttalikka ke kirishi kerak o'zbekiston bu состав bian endi the kutamiz ko'ramiz hozir pravilalar ham o'zgarib ketyoptida oldin ikkita komanda chiqardi guruhdan to'g'rimi hozir uchta komanda chiqadimi guruhdan bu ham ozgina osonlik deb o'ylayman mana hozir keyingi jahon chempionatida yetti yarimtami nechta sakkiz yarim sakkiz yarimta sakkiz yarimda ber значит oldin uch yarimda hozir chiqolmaslik qiyin bo'lib qoldida chunki imkoniyat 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 bo'lib ketadi saralashda ha hozir mana qarangda hozir ужe просто oldin mana o'zbekiston просто jahonga chiqsa o natija bo'lardida hozir уже bugungi kuniga o'zbekiston prosta jahonga chiqdi natija bo'ladi degani уже noto'g'ri bo'ladida sakkiz yarimta bersa уже chiqish kerak aniq kamida guruhdan chiqishimiz kerak jahon chempionati o'zida shunaqa deb o'ylayman lekin qanaqa natija ko'rsatadi osiyoda man chun to'rttalikka ki kirish kerak bu tarkib bilan bu, bu tarkib bilan lekin ko'ramiz vaqt ko'rsatadi endi manimcha kuper syurpriz ko'rsatadi o'zbekistonga seriyada kuper kuchliroqmidi man katanis bilan ishlamaganman bilmayman просто man kuperda kuper bilan ishlaganman maksimalist odamda yo'q joydan natija qila oladi bu yil osiyo chempionlar ligasida uh, to'rt nafar klubimiz ishtirok etadi mana kecha ko'rdik navbahor ko'pchilik kutmagandi shaxsan men ham al alxlolga qarshi bunaqa o'ynashini bunaqa natija qilishini kutmagandim chunki al alxilolda hozir baribir saudiya klublari ancha kuchaydi nomdor futbolchilarni olib keldi ittiqod bilan okmka o'yinini ko'rgandan keyin nabahorga ham qiyin bo'ladi deb o'ylagandim lekin nabahor amalladi osiyo chempionlar ligasida jamoalarimizni imkoniyatini qanaqa baholaysiz umuman olganda shu kechagi nabahorni o'yini haqida ham gapirib ketsangiz man endi bitta komanda haqida gapirmayman общий gapiraman o'zi saralashdan keyin bitta jurnalist bilan gaplashdim endi ismini aytmayman man aytdim uchta komanda kamida chiqishi kerak guruhda dedim bugun kuniga uchta komanda chiqishi kerak shunda paxtakor nasaf endi bilmayman kim uchta komanda chiqishi kerak chunki oka akakani guruhi qiyinroq bilasizmi karantindan keyin dunyo bo'yicha futbol tushib ketgan eng birinchi mana bu yil bолее meni mana o'tgan yil ham nasaf uzoqqa borganda mana o'tgan yil alsaadni ko'ring bitta alsaad qachon shunaqa komanda bo'lgan kuchsiz demak karantin ta'sir qildi ko'p komandalargada hozir mana itihod oxirgi ikki uch yil legonersiz ham yaxshi komandada man uchun haloldan kuchli hozir itihod legioner olib tashlasangiz namangan kecha tilda ochko oldi to'g'risi bir achko tilda achko oldi lekin kecha namangan men uchun yutish kerak edi ilol namangan futbolchi saviyasi saviyasi juda kuchli juda katta bollari to'g'risida hamma bolalar сборныйni o'ynagan chetda o'ynagan kechagi hioli tush kerak edi men uchun bir birham zo'r natija tılla... vobshe tilda natija lekin man uchun yutish kerak edi navbahor haqida gap ketar ekan mavsum avvalda navbahor ham sizni taklif qilgandi o'tgan yili bo'lgan bu yil qiziqish bo'lgan endi shunaqa bo'lib qoldi bormadim r faoliyatingiz davomida birga ishlagan eng kuchli murabbiy kim bu kupermi yo'q eng kuchli murabbiy bitta ayta olmayman yettita sakkizta to'qqizta murabbiy bilan ishlagan bo'lsam hamma murabbiydan man uchun hammasi kuchli lekin hamma murabbiydan kuchli taraflari olganmanda bilasizmi bu xato deyish bitta kuchli murabbiy dunyoda bu kuchli murabbiy bugungi kunga futbol shunaqa narsa bo'lib qoldi har kuni u совершенствоват qilish kerakda ertalab ug'ondinizmi значит bugun qanaqadir yangi narsa topish kerak mana gvardioni qarang ikki yil oldin klub zo'r murabbiy degan o'tgan yil гвардио nomeр один lekin bu yil уже ko'rsatyapti <laughs> manchester <laughs> city unaqa kuchli emas nimaga boshqa trenerlar <laughs> analiz qilib o'rgandi <laughs> orgo'rgan <laughs> поэтому eng kuchli murabbiy ayta olmayman bittasini hamma murabbiylardan yaxshi tarafini olganman klublarimizda bilamiz ko'plab shu e, maoshlarni kechiktirish degan narsa bor bu o'ziz ham bilsangiz kerak qizilqumda ham shunaqa voqea sodir bo'lganedi maosh bo'yicha o'zbekistonda shunaqa problema bor lekin задержка задержка bu endi qiyin savolda juda qiyin bu hamma komanda o'ziga qaragandi kimdirda bor shunaqa narsa kimdirda yo'q прoblema endi sponsorlarimiz chastnik emas qiyinroqda ozgina bizga shu uh, klublarni xususiylashtiramiz deb uh, anchadan beri aytilyapti le lekin xususiy bo'lgan klublar ham uh, keyinchalik yana qaytarilyapti uh, hmm. ya'ni hokimiyatga xususiylashtirish uchun nima qilish kerak o'zi sponsor topish kerak yaxshi nima qilish kerak agar siz tasavvur qiling shunaqa puliz bor klublarimizga tikkan bo'larmidingiz foyda bormi bu struktura qilish kerakda bunga tiqadigan bergan pul odam futbolni tushunishi kerak bu bir yil ikki yil uch yil to'rt yil narsa emasda kamida o'n yillik narsada bu mana misol gazpromda nechta komanda bor bir sakkizta komandasi bor hamma hamma komanda uchtalikda yuradi bu struktura degan narsada de? yani sabr qilish kerak misol biz gazprom o'zbekistondan bitta komanda olsa bu komanda ham kamida yarim finalda o'ynaydi osiy to'rtta zo'r legenera olib keladi misol puli yetadi o'zimizni bollaridan ham yaxshi bollardan yig'ib oladi zo'r sostav qiladi oldin bunyodkor bo'lardi misolda qanaqa sostav bo'lardi So, <imitra> mana shunaqa beshta komanda bo'lsa хотя to'rtta o'zbekistonda yomon oshadi уровень kutish kerak manimcha bunga kelamiz qachondir qachondir endi qiyin baribir narsada bu o'tgan mavsum chempionlik uchun yaxshi kurash bo'ldi qizil qizilqum ham tashlashdi sug'diyona tashlashdi oxirida kelgan biroz pasayish bo'ldi bu mavsum bilan solishtirganda qaysi biri qiziqroq hozir paxtakor yana yakka yakkapeshqadamga aylanib oldi bilasizmi o'tgan mavsum manimcha qiziq qiziqarli bo'lgan man fevralda intervyu berganman shuhrat akaga fevralda intervyu ko'tarsangiz man aytdim paxtakor chempion bo'ladi ikki ming yigirma uchinchi yilda bu yil fevralda aytganman пока oldinda yana intervyungizni ko'rganimda shuni aytgansiz bu u intervyu emas boshqa intervyu video intervyu berganinizda hatto marokashda ham siz jahon chempionatida frur ko'taradi degansiz hatto finalgacha borishi mumkin degansiz taxminlaringiz ko'p o'zini oqlaydi endi argentina chempion bo'ladi degan ha shunaqa endi bilmayman futbolni shunaqa ko'ramanda misol uchtalikka kelsak farg'ona hammaga

bu yil mana yaxshi natija ko'rsatyapti hali yutqizmadi hali yutqizmadi u ham chempionga davogar hozir bo'lyapti brin turibdi пока navbahor endi shunaqa состав bilan chемпионствоga бороться qildish kerak nima bo'lsa ham ikkinchi o'rinda turibdi пока nasafdi spat bo'lgan hozir o'ziga kelib qolgan nasafham bir uchta yutmagan mnimcha подряд orada bir to'rtta o'yinda shunaqa провал har yil shunaqa masafda bilasizmi o'tgan yil chempion bo'lishi kerak nasaf beshta o'yinni yuta olmadimi uyda manimcha yutolmadi bunyodkorda ham yutaolmadi neftini ham yutadi nefi ham yut olmadi andijonni ham yuta olmadi juda ko'p ochko yo'qotdi paxtakor chempion bo'lib qoldi bu yil ham orada shunaqa narsa bo'lib qolganda hozir уже pastroq yuribdi shunaqa manimcha o'tgan yil qiziqarli bo'lgan bu yil bu yil chempion ertaroq aniq bo'ladi deb o'ylaysizmi oxirgi turgacha bormaydimi manimcha yo'q hozir liga chempionov ta'sir qiladi bunga hozir kecha ham navbahir juda ko'p kuch ko'p yo'qotgan hozir andijonda manimcha qiyin bo'ladi yutish andijon bilan o'ynaydiyu ikki ming besh o'sha uralda keyin ikki ming oltinchi yili qirg'iziston oliy ligasida o'ynagansiz erishmagan nimangiz qoldi futbolda bu sovrinlar bu boshqa narsa erishmagan yeah, o'zingiz xohlagan nima deydi kayfni ola oldingizmi futboldan haliham olyapman har <laughs> oin man oxirgi paytlarda ertalab turaman o'ylayman bugun individualni ko'proq ishlaymi yo kamroq ishlaymi shunaqa deb har kuni o'zimga savol beramanda erishmagan futbolda manimcha jahon chempionati gapirmayman liga chempionikn yutishga gapirmayman unaqa orzu qilmaganman ham boru hammania deydi de orzu jahon chempionatiga borish man qilmaganman shunaqa orzu откровенной gapiramanda o'zi odam цel qo'yish kerak orzu emas <laughs> maqsad maqsad qo'yish kerak maqsad qo'yib uni qilish kerak orzu man ertaga bill geyts bo'lib ketishim kerak orzuim bor desamchi <laughs> qilolmaymisizda maqsad bo'lmasa hozir maqsadim ko'proq o'ynash ko'proq o'ynash uchun реабилитационный упражнения ko'proq qilishim kerak o'zimni ustimdan ishlashim kerak shunaqa maqsadim hozir jahon chempionati haqida gapirdingiz uh, jahon chempionatiga chiqish uchun bizga nima yet yetmaydi ko'p narsa yetmaydi nimaga shu ko'p narsa aytib bering oddiy misol sizga ikki ming ikkinchi yil koreya yaponiya bilan jahon chempionatini o'tkazgan nechi oldinda oldindi bular bizdan ancha o'tib ketdi hozir yaponiyani umuman gapirmasa ham bo'ladi germaniyani yutib tashlayapti mana sizga javob hali biz bu darajaga yetmaganmiz mana endi hozir qarasiz do'stlikda baza ba'zi quryapti sekin sekin qozog'iston qirg'iziston turkmaniston tojikistondan biz ancha oldindanmiz lekin paka koreya yaponiya eronga bor hali hozir mana shu bazani qursa ko'rasiz qanaqa qadam oldiga qilamiz ancha o'sish bo'ladi bu baza bo'ladi albatta gəkümlə... hozirgi kunda yosh futbolchilarimiz yaxshi ular ko'proq o'ynashi kerak praktika amaliyot bo'lishi kerak norchayevni qarang bu mavsum hali umuman tushmadi maydonga bunaqa narsa yoshlarga ta'sir qiladi поэтому bizni yoshlarimiz kuchli bugungi kunga kuchli faqat o'yin amaliyoti kerak kerak o'yin amaliyoti deganda hozir uh, legioner futbolchilarimiz uh, faqat norchayev emas o'zi uh, ko'pchiligi o'yin amaliyotsiz qolib ketyapti uh, oldinda bizni ikkita katta musobaqa kutib turibdi shu yoshlar bilan parij olimpiadasi saralashi va kattalar bilan osiyo kubogi va jahon chempionati saralash uchta ekan даже bu pand bermaydimi chunki ishongan futbolchimiz eldor shomurodov ham hozir o'yin amaliyotsiz qolyapti yoshlarimizda ham deyarli shunaqa pand berishi mumkin lekin bitta tarafi bor dekabrda vaqtimiz bor dubayda bir oylik yig'in bo'ladi adashmasam terma jamoani mana shunga mana shu payt davomida bir narsa o'ylab chiqarsa bo'ladi bir oy yetadimi italiyada qachon chempionat tugaydi top beshda o'sha may oy oxirida yo'q hozir mana qishga qishda o'ynaydi ular значит yaxshi formada keladi to'g'rimi dam olmaydiyu divandan chiqmaydiyu значит просто sakson besh foiz tayyor keladi o'n besh foizi bir oyda ichida manimcha yuz foiz qilsa bo'ladi jahon chempionati haqida gaplashdik o'zbekiston jahon chempionatiga chiqsa nima o'zgaradi manimcha yoshlar ko'proq chiqadi сразу undan ham boshqa davlat qiziqadi futbolchilarimizga yangi eshiklar ochiladi oddiy misol hozir o'nta legionerimiz bo'lsa kamida yigirmata bo'ladia jahonga chiqsak yigirma o'ttizta bo'lsa o'ylang o'ttiztadan o'n beshtasi yuz foiz o'ynasa ham o'n besh kishi o'n beshta odam bor deganida yaxshi sabiyasi juda yordam beradi shuhrat akaga bergan intervyuiz'ziz aytib o'tdingiz men uni o'qigandim 'shunda aytgandingiz men zerikdim degan ma'noda gapirguviz ya'ni koreyadan qizilqumdagi yillardan keyin zerikdim deb yo'ldan zerikdim koreyada man uchun koreya juda qanaqa desa juda aqlli vaqt bo'lganda ko'zlarimdi yomon ochilib ketdida fundament treнерский fundamentdan berganda hozir mana shu -şey, ikki yil trener bo'lsam уже -şey, qaysi taraflarga nima qilishga bilaman qaysi taraflarda ishlash kerak qanaqa -ka maqsad qo'yish kerak e, ya'ni o'sha e musofirchilik sizni ko'zingizni ochib tashladi ha juda qanaqa koreyada qanaqa odamlar o'zini ishga beradigan bu tan qoldim to'g'risi yani borini berib boridan ko'p beradi yigirma to'rt soatni manimcha o'n besh soat ishlaydi futbol ustidan to'g'risi shunaqa odamlarda ko'rmaganman hali hop u yoqda qarang uh, ikki yilga yaqin o'ynadingiz uh, katta motivatsiya bilan keldingizda u yoqdan motivatsiya oldiz ko'zlarigiz ochildib shundoy kelyapsizda o'zimizdagi holatni ko'rib qanaqa bo'ldi yana shashtiz tushib ketmadimi yo'q tushib ketmadi наbaрот bilasizmi nima bo'ldi man uchun tushib ketdi lekin bu narsani qanday yaxshi tomonlarda olib chiqish ko'zlarim ochildida misol ertaga futbol tugatib trener bo'lsam qaysi qanaqa maqsad qo'yishni bilamanda hozir nima qanaqa качествоga ishlashim kerak nimalarga e'tibor berish kerak nimalarga e'tibor berish kerak nimadan boshlash kerak pro ligada bu mavsum eng qiyin o'tgan en uchrashuv qaysi eng qiyin lokomotivga manimcha qo'qon bilan выездd o'n kishi qolganimizda juda qiyin o'yin yutildi to'g'risi o'n kishi bo'lib uh, dinamo bilan o'ynarchi ikkita durang adashmasam unaqa kuchli unaqa qiyin bo'lmagan как раз mazza qiladigan o'yin bo'lgan ikk lekin uh, natija sizlar kutganchalik bo'lmagan endi futbolda bu qayerdadir yutishingiz kerak qayerdadir durang o'ynashingiz kerak qayerdadir yutishingiz kerak lekin ikkita ikkita o'yin durang bo'ldi значит komanda bir xil futbolda sizga nisbatan nohaqliklar bo'lganmi albatta ko'p bo'lgan o'yin davomidami o'yin davomida umuman shu faoliyatingiz davomida yosh uh, kirib kelayotgan okay. paytingizda yoki ha bo'lgan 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 eshitishga tayyormisiz qurivchi paytlarda ham bo'lgan undan keyin bunyodkor <laughs> dublda ham bo'lgan ko'p bo'lgan o'sha payt bir ellikta odam bo'lardida komandada o'yin amaliyoti ham kam bo'lardida pastaяnno o'yin amaliyoti vaqt kelganda hozir o'ynayman desangiz boshqa bolani qo'yardi хотя mandan kuchli emas edida undan keyin уже ikki ming sakkizinchi yil qo'qonda o'ynaganman amaliyotim ko'proq bo'lsa birinchi ligada ikkinchi o'rini olganmiz yaxshi faoliyat faoliyat o'tkazganman dublda o'ynaganman как bo'lgan qo'qonda ham o'ynaganman mana shu o'sish berdida birinchi liga shunaqa narsalar bo'lgan qiyinchilik har doim bo'ladi keldiz mana futbolingiz bo'lib ketdingiz unaqa bo'lishi mumkin emasda bu ham katta lotereya futbol lekin ustingizdan ishlash <laughs> kerak har doim to'xtatmasdan xafa bo'lsangiz futbolist bo'lmaysiza hammasini xafa bo'lmasdan orqaga tashlash kerak e'tibor bermaslik keraknimadan motivatsiya olasiz manmi shu yoshda ham shu darajada o'ynayapsiz как motivatsiya olganim har kuni ko'proq qilish kerak uchun turamanda bo'ldi bu motivatsiya beradi ya'ni kechagi kunimdan yaxshiroq bo'lishi kerak обязательно boshqa yevropaga qarang bizda passaj borda mana yoshlarimizda ozgina pul ishlaydi to'xtaydi hammasi yevropada unaqa emasda yani bizda e, o'sha futbolchilarimizni patalogi bitta mashina bitta uy ha u o'n besh yildan oldin shunaqa bo'lgan ya, yo hozir aytyapsiz o'ziz ham hozir ham shunaqa bor bu психологический tarafida hammasi qaramash kerak bu, bu narsaga вобще e'tibor bermash kerak san futbol o'ynayman desang futbol har kuni ishlashgim kerak bunga qaramasdan oldiga qadam bosish kerak har doim bo'ldi man misol bugun uch marta top topaman dedingiza ertalab turib yo'q bugunto'rt marta tepishim kerak shunaqa yashash kerak motivatsiya beradi oxirgi paytlar nimaga vaqt topolmayapsiz ko'proq oilam bilan yaqinroq bo'lishga topolmayapman vaqt oilangiz toshkentdami shuning uchun toshkentga ko'chib o'tdizku shunda ham vaqt bo'lmayaptimi shunda ham vaqt bo'lmayapti to'g'risi endi ikki mahal trenirovka bo'lsada misol ertalab ketasiz soat sakkizda ertalab uyga soat sakkizda qaytasiz qiyin topishda bir haftada ikki marta bo'lsa ham yani shunaqa уже ikki kun yo'q futbolchi <laughs> bo'lish ham oson emas u ko'p narsalardan voz kechishni talab qiladi futbol ha shunaqa yana bir narsa shu rejim bor rejimga qanchalik amal qilasiz oxirgi uch to'rt yil juda ahamiyat beraman rejimga misol oldin endi o'n yil oldin sakkiz yil oldin kuch ko'p bo'lardida bar, baribir обедda ham bir endi bolalarhim kichkina paytlarda obedda ham uxlia hozir unaqa уже vaqt yo'qda abedda uxlash lekin harakat qilaman har kuni abedda uxlash ertaroq yotsam ertaroq turamanda shunaqa rejim manga to'g'ri keladi hozirgi kunlarda futboldan tashqari hayotingiz qanaqa futboldan tashqari hayotim hmm. yaxshi yo'q aytganim an uzilib qolmaganmisiz bir bir o'ylab turaman bu savollar so sizga endi yaxshi savol so berdingiz endi bitta narsani plan qilsam bunga vaqt kam bo'lsa harakat qilaman buni ko'tarishda bunga ajrat vaqt ko'proq ajratib ishlarni bitirib endi bo'lib turadi shunaqa narsalar qiyinroq lekin lekin balans ushlab turibdi hozir mana misol trener trener bo'lasizmi desangiz trener bo'lish uchun hozir literatura o'qish kerak ko'proqda hozir boshlash kerak bunga ham kamida ikki soat vaqt kerakda har kuni har kuni ikki soat vaqt bu ham ozgina muammoda hozir o'zi yo'llarimiz probкаyu to'g'risida <laughs> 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 man trenirovka borib kelib ikki soat vaqt yo'qotasizda misol hozir buguni kuniga harakat qilish kerak baibir balans ushlashga harakat qilaman uh, endi oxirida uh... olek zateyevni ramziy terma jamoasini tuzamiz dunyo bo'yichami yo o'zbekistondami o'zbekiston dunyoniki uncha qiziq emas bo'ldi tuzamiz воратар albatta birinchi dar qanaqa bo'ladi sxema shunga qarab to'rt uch uch to'rt uch uch bu sizni yoqtirgan sxemangiz yoqtirgan emas bugun kuniga Ya bugungi kunda eng aktuali menimcha 4-3 3 uch emashoir ko'pchilik o'sha 5 beshta himoyachiga o'tdi endi ko'pchilar 5 beshta o'tsa. lekin siz uchun 4-3 3 bugun kuniga 4-3 3, uch sxemasini yaxshi ko'raman demak bilib oldik alik zateev murabbiy bo'lsa 4-3 3 da o'ynaydi Ignatiy nesterov nomer 1. darvozada shans yo'q hech kimga hali ham bunaqa varter chiqmaydi. hozir qirqqa borgan bo'lsa ham manimcha beshtalikka kiradi hali boru hozirgi holatda ham обязательно qanot himoyasi chap qanot eski o'yinchilardan olsam boladi, bo'ladi bo'ladi o, bol. bo'ladi o'zbekistonlik bo'lsa bo'ldi bo'ldi o'zbekistonlik обязательно bo'lishi kerak chapda vitaliy denisov qo'yardim nima bo'lsa ham qanaqa yosh bo'lsa ham denis ham xuddi shunaqa ignatiy nestrovga bergan ta'rifni bersangiz bo'ladi ha endi bu bola ko'p o'yinchilarni ko'rgan katta turnirlarga qatnashgan kuchli chapda denisov o'rtada fyodorov bilan ashurmatov o'ng qanot mana shu o'ng qanot har doim muammo bo'lgan o'zi bizda manimcha akman sharahmetovna qo'yardim o'rta endi o'rtaga variant juda ko'p bo'lsa kerak juda ko'p o'rtaga juda ko'p asiov qosimov bor ahmedov bor japarov bor bor ko'ryapsizmi <laughs> <Aydarov boor. laughs> hozir bitta sostav qo'ysangiz skameykada ham замеna to'liqda turadi baribir endi bo'ldi qo'yamiz denisov sharahmedov fedor fyodor fashurmatov o'rtaga ahmedovni qo'yardim kapatzeni haydarov bilan qo'yardi o'rtaga yana oldiga genrix nоmer один endi ikkita qanot vingerlar ikkita qanot vinger kim qo'yardi bo'ldi bu tarafga состав qaysi davraga bo'lishi kerak bu davragami o'zi farqi yo'q chunki hozir bir davrdagi futbolchilardan tuzmadizku endi prosta faqat bir davrga tushyapti hozir fedorov bilan ashurmatovni olib qo'ysa yo'q просто futbol o'zgarganda har besh yil to'rt yil hozir bugungi kuniga unaqa состав qilmagan bo'lardimda даже bu futbolchilar bilan endi kuchli качествоlarni bilaman hammasini endi baribir hozir termam o'sha ramziy termaga kirtayotganda ularni pik davri olinadi baribir misol ahmedovni ham denisovni hammasini endi hozir qanotlarda endi pik davrida hali mana masharipov o'ynayapti hali pik davri endi bu osiyo ko'rsatadi maniha misol shohmurodov o'ynayapti hali endi ularni ham qo'shsam hozir qo'sha ko olmayman lekin hali o'n yil o'n bir yil o'ynamaganda bu, hmm. bu bolalarga qiyinroqda baribir qo'shish hozir hozir как miks bo'lib ketadi ikkita qanot qoldi hozir o'ylab hozir turibman manga oldin qanotlarda o'ynagan futbolchilar ham ham yoqardida oldin eski sborныйlarda undan keyin yana bitta tursunov ham o'ynagan yaxshi bitta pik davrida tursunov ham qanotda yaxshi o'ynaganda hasanov jasur hasanov u chap qanoti vashe qirdiu şey. shunda chap qanotga hasanovni qo'ydikmi manimcha man hozir o'ylab hasanovni qo'yib u bilan qanotda o'ynaganmanda bir yil masam hasanov chapda yaxshi ravshid gafurov bo'lardi bilsangiz namanganlik u ham o'ng qanotda yaxshi o'ynagan u сборнайda kam o'ynagan lekin konkurensiya ko'p bo'lganda o'zi o'ng qanotda xuddi hozir himoyada ham o'ng qanotda biroz qiynaldizku variant aytgan hujum vingerda ham o'ng qanotda shunaqaroq ya'ni oxirgi yillarda yana ham bu muammo bo'lib qoldi bizda chap qanotda futbolchilar ko'payib ketdi o'ng qanotga chapda o'ynaydigan futbolchilarni o'tkazishga ham majbur bo'lyapti murabbiylar mayli karpenkani qo'yib qo'yamiz karpenkani yo karpenka o'ng tomon защитаga qo'yib qo'yamiz shor ahmedovni o'rniga mayi mayli zaminda o'tirib tursam ham bo'ladi vinger kim vingerda yo tursunovni qo'yish kerak unga yoki japarovni qo'yish kerak japarov o'ynagan bir ikkita japarovni qo'ysa bo'ladi o'zi hozir aytganim uchtalikda markazda japarovni qo'ymaganingizga hayron bo'lgundim esdan chiqib qoldimikan japarov e, deb yo'q prosta hozir hammasi kuchlida ular har bitta o'yinga boshqa состав qilardimda to'g'risi endi boshqa sapernikdaqaab <laughs> raqibdan kelib raqib raqib chiqibcq lekin hozir mana alek zateyevni ramziy terma jamoasi shunday bo'ldiki nestrov bu yoqda denisov o'rtada ashurmatov fyodorov karpenko ahmedov haydarov kapadze hasanov tursunov va hujum markazida aleksandr genrix shunaqa bosh murabbiy bosh murabbiy igor shverin bo'lsin igor shkverin bosh murabbiy bu jamoani alik aka taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun rahmat agar qanaqadir yana fikrlaringiz qolib ketgan bo'lsa mikrofon sizga qaratilgan endi yoshlarga fikrim bor birinchidan ko'proq harakat qilsin hammaga omad tilayman olimpiadaga borib kelsin xudo xohlasa jahon chempionati mana hozir y o'n olti yu o'n yetti o'tadi ularga ham omad endi bizni natsiональнос boн ham osioda to'rttalikka kirsin хотя бы man uchun yaxshi qadam tashlaymiz deb o'ylaymanda to'rttalikka kirsak ham chempion bo'lsak endi vashe zo'r a'lo darajada bo'ladi undan keyin yosh o'n bir o'n ikki yosh bolalarimizga ham bitta iltimos qilaman ko'proq ingliz tilini o'qitib o'qib ko'chada kamroq telefonlarda kamroq o'ynab keyin mana o'n olti yoshgacha yaxshi fundament olsinda bizni o'zbekistonni ko'tarish kerak futbol bo'yicha mana shu bolalar keyingi o'n yil ichida именn shu pokoleniya ko'tarish kerak bo'ladi o'zbekistonni ko'tarish uchun yoshlar telefondan boshingizni ko'taring to'ppa to'g'ri shunaqa <laughs> rahmat kattakon taklifimizga yo'q demaganingiz uchun yana bir marta rahmat